Uni bizaga aytsangiz bo'ladi shuni. Ya, qo'y, hozir hammasini o'zim qilaman. Hali kelin olganimda hammasini kelinga topshiraman. Ya, Ya, qo'y, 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 qo'y. Qachon keladi Ya, qo'y. hali? Voy, xamir yoyapsizmi? Ha. Voy, mani manti qozxonim injiqroqda, unga qanaqa xamir yoyishni o'zim bilaman. Boring, boshqa ish qilib turavering. Voy, kelin, gilam tozalayapsizmi? Ha. Voy, bering menga. Anaqa boshqacha gilamda bu, anaqa sifati buziladi. O'zim bilaman. Boshqa ish qiling, boshqa. Voy, kelin, sikiryapsizmi? Ha, oyijon. E, manchi bu yerda ko'plarini qo'lda yuvaman-da. O'shaning uchun boring, boshqa ish qiling, men o'zim qilaman. Axir o'zim yuvib beraman, oyijon. Ya, siz bilmaysiz-da baribir. Keyin порошок ni ichiga solaman. E, to'xta, to'xta, to'xta. Pasha o'ldirmoqchimisiz? Ya, bunaqa o'ldirmaydi. Dog' bo'lib qoladi-da, mana qarang. Hop. Ya, to'lov qilyapsizmi? Ha, oyijon. Qaysi dasturda? Oddiy to'lov ilovasi. Yo'q, yo'q, Payme Plus'dan qiling. Hozir aksiya ketyapti. Obuna atigi 39 990 so'm. 1% keshbek ham bor. Ichida Yandex Plus, musiqa, kinolar, taksida ham keshbeki bor. Voy, o'zim qilib qo'ya qolaman, hop. Ishonchliroq bo'ladi-da. Kelin kelib uylaringiz ancha saramjon bo'lib qolibdi. Ha, voy, hamma ishimni kelinga topshirganman. Hammasi joy-joy qo'yapti. O'zim qo'yaman, anaqa. Choynagim qopoq tushib ketishi mumkin. Boravering, boravering. Qop-qop bizda.